Jinnimisan sen? Telefonni bering. Yo'qol, yaqinlashma. Olingmi buningizni? Aka- Yaqinlashma, akangga telefon qilaman hozir. Shuni mani jonkam bilan rasmga olib qo'ya olasizmi? Shoshib o'tirdim, tezroq qil. Yo'q, shuni rasmga olib qo'ysangiz tamom, bizga shuni o'zi yetadi. Bo'ladimi? Xo'p. Mana telefonim. Sal qorong'iroq ekanda, bu yoqda olib olasizmi? Muting mutingcham to'g'ri turibdi. Ey. Mana. Нормально oling faqat. Нормально olsangizchi. Нормально olmasi. Yo'q, o'tirib kamerani buring, orqa manchasi qilib oling. Jonim da bitta фигурный tur. Mana. Yo'q, siz. O'g'il bolami bu? Yaqinlashma. Yaqinlashmasin, rostdan qo'rqyapman. Borga. Yaqinlashma, yaqinlashma, yaqinlashma. O'g'il. O'g'il bol. Voy, men telefonni tashlab ketdi. Ketdim. Sumkangiz qolib ketyapti, yaxshi qiz. Bor, sumkasini olib ber, jentlmen bu. Tema, tema, o'zim olaman. Yaqinlashma. Bor, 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 bor. Bor. Yaqinlashma. Telefon qilaman, dabdani chiqaradi. Borga. Yaqinlashma. Bo'ldi, bo'ldi. Hazil, hazil yaxshi. Jinnimisiz? O'g'il bola-yu, qarang turishini, qarang bittasiz. Ko'zingiz ko'rma, o'qitganmi sizni? Qo'l baqiraman hozir. Shuni yozib oling. Bundan cho'chimang. Bu o'zimni jonim aytgan ayol kishiman deb qo'y o'zing bitta. Ayol kishiman. Jonim, o'zingni ovozingda gapir. Ayol kishimi. Voy, ay. Siz bilan gaplashasizmi? Yo'q. Bu jonim, san chetroq o'tib turgan bu opang xafa, san ham cho'chiyapti. Munisa Rizayeva. Jinnimisan san? Qo'ymisan, kelyapsan, rasmga olib qo'yapsan-da, o'g'il bola, bilmayman, trans bu, nima bu? Qarang, bunda effektlar bor-da. Man nima qilaman effektini bu? Eshitib turing. 8 konsert suratli effektlar bor. Siluet variantini bitta eshiting. Eshityapsizmi? Siluet variant. Nima qilayman? Eshitib turing, yana unda Instagram, TikTok, Facebook bormi? Bor ham. O'shandan любой videongizni MP3 скачать qilsangiz bo'ladi. Eng muhimi, без подписка. Buni nomi Sovet Instabot. Qayerdan qidirishni bilasizmi? Man nima qilaman buni? Yo'q, просто ashula eshitishingizga kerak bo'ladi. Buni Telegramdan qidirasiz.